Assalomu alaykum Fondro.uz kanalining aziz obunachilari. Mana bugungi videoyimizda sizlarga va'da qilganimizdek katta unboxing bo'ladi. Faqat mana shumi desangiz, adashasiz. Yo'q. Shu ikkisimi? Shu ikkisi ham emas. Atik shu uchalasimi? Shu uchalasi ham emas. Mana bu va eng katta quti mana bu. Qisqasi mana shu 5 ta Xitoydan yetib kelgan yengigina barragina smartfonlarimizni ko'rib chiqamiz, gadjetlarimizni. Bo'lmasa oldindan like bosib qo'yasizlar, biz bo'lmasa boshladik. Bo'lmasa sizlar ekranni pastga qaratib olamiz. Biz unboxingni eng kichik tovardan boshlaymiz, eng kichik qutidagi tovar. Bu tovar adashmasam OnePlus 10 Pro smartfoni bo'lishi kerak. Sekin bir chekkadan ochib olamiz. Nahotki bu qutimizni bojxonadan o'tadi rasmiy ravishda. Bojxona ishchilari qat'iy nazorat tufayli xalqni o'ylagan holatda har bir qutini ochib tekshirib olishmoqda edi. Nahotki bu qutimiz ochilmadi. Kichik quti bo'lgani uchun ham xavfsiramashgan bo'lsa kerak. Qisqasi yana bitta qadoqlanish ustimiz qadab qilib tashlashibdi. Bu yaxshi himoyada kelgan ishonchli. Bunisi yaxshi lekin. Ochilishi qiyin bo'ldi to'g'risi. O'ta. Mana sizlar oxiri ochib oldik. Qutini aytganimizdek OnePlus smartfoni ekan, OnePlus 10 Pro smartfoni. Mana qadoqlangan, qadoq ochilmagan. Lekin mana bu yeri biroz salafani chizilibdi, ya'ni sal ochilib qo'ygandek. Lekin umumiy holatda u ochilmaganligi, mana original plyonkada turganligi bilinib turibdi. OnePlus 10 Pro smartfoni 8256 taligi. Bu smartfon sotiladi. Hozirda sotuvda, narxlarni mana bu yerda chiqarib qo'yamiz. Arzon narxlarda Nalichida avvalo qolasini. Xo'sh azizlar, mana ikkinchi tovarimizdan ham ochib ko'ramiz. Bu tovarni ochib ko'rishdi mana tamoshaga deydi. Tezroq ustidan qaytib ko'cha qo'shgan xuddi. Ochmagan deb turib, siz ko'rishsangiz, ishonsak bo'lardi. Ochishmadi. Ekandi. Endi ochishgan bo'lsa ham qishima qilmaydi, faqat ichidagi tovarlarga ziyon yetkazishmagan bo'lsa bo'lgani. Biz uchun ichidagi tovarlar muhim, albatta mijozlarimizga deb ko'rsatiladigan sifat va xizmat muhim. Qisqasi, mana bu yerdan ochib olamiz. Azizlar, bunisi ham OnePlus 10 Pro smartfoni ekan. Kelasi ham sotuvda hozir, mana kelasi ham sotuvda OnePlus 10 Pro smartfonlari. Kelasi ham ochilmagan yangi. Bittasi yashil rangda, bittasi esa qora rangda 8256 talik. Narxlarni mana bu yerga qo'yib qo'yamiz. Imekadan o'tgan holatda yetkazib beramiz. Olasizlar, ishlatasizlar, bo'ldi. Boshqa muammo yo'q. Bu OnePlus smartfonlarda Xitoy smartfoni bo'lishiga qaramasdan hech qanaqangi aynan antenna ushlashda problema bo'lmaydi. 20-chi band mavjud chunki OnePlus smartfonlarda. Undan keyingi tovarimiz, buni ham ochib ko'ramiz. Qani bismillah qilib, bunisi ko'rayotgan bo'lsangiz, kattalashyapti, borgan sari. Ketma-ketlikda ochyapmiz. Eng kattasi nima gadjet borligini ungacha o'ylab turinglar. Pauzaga qo'yib olasizlar, kommentariyga yozib qo'ysanglar ham bo'ladi. Oldindan topolmasangiz, bitta like qarz bo'lasizlar. Xo'sh azizlar. Bu qutimizda mana bu yoqqa sumka. Mana sumkalarni o'zimiz olib kelganmiz. Zakazga olib kelinmaydi, lekin hozir ochib ko'rsata qolaman buni ham. Buni uydagilar uchun olingan tovar. Chunki zakazga qimmat tushib ketadi. Shu yerdan olganinglar ma'qul.
Judayam yaxshi tovar hisoblanadi. Kashisvasi yaxshi. Suv o'tadimi o'tmaydim, lekin bilmadim. Yaxshi. Xo'sh. Endi asosiy tovar bu yoqdan chiqqan. Bu ushbu smartfon hisoblanadi. Qani. Sekin ochib olamiz. Qop qora Mi 12 X. Shu kungacha hali Mi 12 X busini ko'rmagandim. Mana sizlar ham men bilan bir vaqtda ko'ryapsizlar. Mi 12 X ko'p turganlarda chexol hamda 67 wattli zaryadchik. 67 wattli zaryadchik o'zingizlar bilasizlar, yaxshi ham qimmat hisoblanadi. Bundan tashqari ekraniga buni plyonka mavjud ekan ekranda. Demak, smartfonni boshlang'ich aksessuarlari bilan kelgan odamni faqat quvontiradi. Rasm bo'lib ko'ramiz. 16x. Adashmasam bu smartfonimizni naq katta pulga olib kelmadik. $370'dan 8 ga 256 taligini adashmasam olib keldik. Aniq narxlarni mana bitta chiqarib qo'yamiz, ko'ra olasizlar bemalol. Mana rasmga Xitoy versiyasi bo'lgani uchunmi, juda ham menga to'g'risi yoqyapti, yaxshi bo'ldi, chunki global versiyasi unaqa yaxshi bo'ldi deb aytishmadim. Qani bismillah ochib olamiz buni. İki butun bo'lsa bo'ldi bizga. Qarab o'tiringiz tashqi qismiga. İki butun kelmasa, hammasi. Endi qoma shu. Qutular, katta-katta qutularni kichkina-kichkina qilib, bo'lib-bo'lib-ya. Bo'lib, buna chiqdi mana. Tilib ketdi o'zi ham qutu. Ayza chiqib, mana tilib ketgandek holatda ichidiklarni birinchi ovola qolamiz. Juda ham katta qutini buklab-buklab zato bir tarafdan upakovka baquvvatroq kelgan hisoblanadi. Bu oka mana bu Black Shark 2 Pro eng yaxshi Black Sharkni kullerini zakaz qilgandilar, mana shuni ham ochib tekshirib ko'rishdi. Endi nima deymiz? Xolos ichidagi butun ishlatilmagan desa bo'ldi. Smartfonlarni ochishmaydi, xudoga shukr, yangisini. Bu tarafdan ko'nglimizga xudoga shukr to'q ochishmay. Sizlarga obunachilarimiz ham ko'nglini to'q qiladi mana. Original narxlarni bu yerda yozib qo'yamiz. Black Shark 2 Pro hozirgi paytdagi eng yaxshi kullerlardan bittasi, gaming smartfonlar uchun ham, oddiy smartfonlarga ham. Aynasi nega bu smartfonga kuller sotib olishgan sababi, Xiaomi 11 Pro smartfoni PUBG 90 FPS o'ynaydi, lekin bitta minusi bor. Mana qarang, zashitni glasslar bilan original punt chexollar bilan jo'natib yuboribdi qo'shimchasiga. Mana tempered glass shisha ham jo'natib yuboribdi. Chunki bu smartfon qisqasi juda ham mashhur Snapdragon 888 o'ta qaynoq chip bilan chiqqandi. 90 FPS ochadimi deyishdi? Ochadi 90 FPS PUBG. Lekin bitta narsasi bor. Qizib ketsa mandan emas. Yaxshisi bitta kullerni olinglar, dodasidan olinglar, o'zi narxida qilib beraman dedi. Agar sizlar ham bu telefonga qo'shib aksessuarlarni olsanglar, o'zi narxida chotka qilib qilib beramiz, xudo xolasi. Shunaqa qilib qilib berganmiz. Endi telefonni o'zini ochib, lekin qo'shimchasiga mana bu simlargacha ham podarka qilishibdi, lekin gap yo'q. Nima ishlatishadi, lekin uchta xil porti bor ekan zaryadga olish uchun. Juda ham qulay narsa ekan. Buni ham podarkaga qo'shib berib yuboramiz. Obunachimiz maza qilsa-da, hammasidan ham. Endi esa smartfonga keldi navbat. Smartfon qora keldi, qora rangda keldi, ko'ryapsizlar. Hoz yoqib ko'ramiz buni, sekin yoqib qo'yamiz. Zaryadkasi bor ekan, yondi. Bu yerda eng asosiy joyi 66 wattli zaryadchik. Sim quvvatlash vositasi. Nega Xiaomi 12 X bu usdan chiqmadi desanglar? Chunki unda sim quvvatlash yo'q, lekin Xiaomi 11 Pro da bor. Keyin Xiaomi 11 Pro narxi Xiaomi 12 X dan ko'ra arzonroq. Mana bu shunkilargacha ham chiqdi.
Lekin Xiaomi 11 Pro xarakteristik jihatdan ancha yaxshi Xiaomi 12 X'si. Mana xudo xolasi buni ham yo'q qo'yamiz. Ko'rsatamiz ekranlar mana tinni xudo xolasi chiroyli kelgan. Ochetlarni ham ozgina videoda ko'rsatamiz. Mana azizlar smartfonimizdan ham kameralarni tekshirib olamiz. Mana ko'rib turibsiz. Ekran o'zi ko'rinadi 5x 50x 70x qoramiz. Qasiniksa mana o'tdi. Mana zo'r qondi bilasiz Alexa qishas smart. Ekranlar mana orqalar mana. Endi holatda turibdi. Faqat azgina mana Xiaomi 11-chi seriya bu smartfon chiqqanga ancha bo'ldi, shuncha azgina. Baribir ramkalarda smartfon to'kib chiqib ishlatgandan keyin alyuminiy temir metal bo'lgani uchun baribir ramkalarda azgina ko'rasizlar. Sizlar ham mana ishlatishda ham hech qanaqa mazza o'zingiz ishlatsangiz bo'ladi. Xato kamchiliklar seziladigan emas. Ramkasi sizga bu degani 9 dan 10 dan 9 degani ko'rsatadi. Holati. Bundan 8 emas, bundan 9 chunki qolgan har taraflari ideal butun ekranlarda yaxshimi? Dog'moq, na narsalari yo'q. Ya'ni bundan tashqari shuncha narsa bilan kim beradi sizlarga? O'zbekiston yetilik kim beradi sizlarga? Bu sizga mana chexollari, kulyalarni ham o'zining narxida kelishtirib berganmiz. Eng katta bo'lgan karobkamiz, karobka ichidan nima chiqadi? Ekrosini deng. Yaxshi o'zingiz ko'rasizlar. Buni ham ochib ko'rsatib beraman. Bizdan uni ko'rib qo'yishdi. Mana ko'rsangiz. Nima chiqardi? Tamam, kızık ki tostele. Bir kavata bir slip döşedik. Kıskası bir yolda. Fakat smart olmaz. Yine uzunuz için. Yani uzunuz için olmaz, uydugiler için. Haydi ki de. Kana planşet mas bu yerda. Anaqadir planşetlar, javonlar, to'g'risini esa buni anaqasilar hayotda olib keltirmaganlar ma'qul. Hatto ko'zimizga ham qimmatga tushib ketdi. Kilosi og'ir ya'ni smartfon bu ko'rib tursizlar qutisidan. Yana bitta Xiaomi 12 X smartfoni. Ana masalan Xiaomi 12 X olsangiz uje hech qanaqa na boy mamti azgina tirnalish ham yo'q shu bunda chunki bu SVG hali 1 yil bo'ldi endi chiqqaniga. O'tib keldi kabrda chiqqan telefon. Xiaomi 11 seriya esa 2 yil bo'lib qoldi salgam. Endi azgina pastda tirnalishiga ramkasi tirnalish chunki ramkasini baribir hech kim almashtirib bera olmaydi. Ramkasida azgina tirnalish bo'ladi. Orqa taraflarini ko'rdinglar. Shunaqa ideal holatda edi 11 Pro ham. Xiaomi 12 X yana bitta xuddi shuna komplektatsiya bo'lish kerak. Ko'rib olamiz. Chexol boyiga himoya plyonkasi 67 wattlik. Zarchik mana Xiaomi original zarchik ekan kerak. Unboxingimiz tugadi. Shu paytgacha ko'rganlar, videoni oxirigacha ko'rganlar uchun alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz. Agar shunaqa videolarimiz yana ko'proq chiqishini istasangiz, albatta kommentariyaga qoldiringlar. Biz bilan bo'lsa, keyingi videolarda ko'rishasizlardan umiddaman. Keyingi videolarni ham ko'rishingiz uchun obuna bo'lib turib, qo'ng'iroq tugmachalarini bosib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Bo'lmasa, xayr.